tartibga solinmagan temir yo'l kesishmalari. Demak, qaranglar, bu belgi qatlaga qo'yiladi. Demak, tartibga tepadagi belgi 2-5 to'xtamasdan harakatlanish taqiqlanadi. Pastdagi belgi, demak, 1-3 bir belgisi, bir izli temir yo'l kesishmasi. Bu mana bu yerda temir yo'l kesishmasi. Transport vositalari qanaqa harakatlanishadi? Demak, temir yo'l kesishmasini oldidan aynan to'xtab, ehtiyot bo'lib o'ngga chapga qarab, keyin nima qilishlari kerak bo'ladi? Demak, harakatlanishlari kerak bo'ladi. To'xtash kerak qatta, aynan belgini oldida. Mana bundoq ko'rasizlar, hozir transport vositalarining haydovchilari to'xtash, mana to'xtab, o'ngga chapga qarab, xavfsizlikka ishonch hosil qilib, keyin harakatlanishmoqda. Demak, temir yo'l kesishmalarida mana bir izli degani, demak, bitta iz. Ko'p izli temir yo'l kesishmasi, demak, bir nechta iz bo'ladi degan ma'noni bildiradi. Mana qaranglar, to'xtash, mana aynan mashinada to'xtab, xavfsizlikka ishonch hosil qilib, keyin harakatlanishlari kerak bo'ladi. Endi nariga tomonda ikkita belgi. Nimani bildiradi? Mana qaranglar. Kirish taqiqlanadi va to'siqqa o'ngdan chetlab o'tish. Demak, transport vositalari qarama-qarshi tomonga kirishlarini taqiqlaydi. Hamma transport vositasining haydovchilari, demak, mana o'ng tomondan harakatlanish bo'lib ketishlari kerak bo'ladi. Mash haqqi ogohlantiriladi. Ko'rdinglarmi? Tartibga solinmagan temir yo'l kesishmalar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi darslarda ko'rishguncha.